Bugün oylab qarasam, sizga bitmapman hech sher. Qalam haqqiga qasam, sizsiz zabun edi yer. Ne bo'lg'ay holi ma'lum, xatsiz yo'li xatodir. Dunyoda ilk muallim shaksiz odam atodir. Ko'kdan iymon gavhari zaminga tushmish bot-bot. Payg'ambarlarning bari edi hazrati ustod. O'qidi avomga ulashmish inju sirlar, yo'llab buyuk davonga shamchiroq tutmish pirlar. Borliq zulmat, qorong'u, chimmatga cho'mgan chog'da yonib yulduz qarog'i go'yo cho'g'dek o'choqda. Olamga mayoq bo'lib lovullab porlagansiz, ko'z qo'li oyoq bo'lib nur sari chorlagansiz. Siz Beruniy, siz Sino, siz Farobi, Ulug'bek, oq qog'ozdek pok simo, sehringizga yo'qdir chek. Yanchib haqqiyot ishni olamga solmish suron, poyingizda yotishni baxt bilmish sohib qiron. Hali hanuz bu ibrat abadiy tuzuk kabi baxsh etar g'urur, hikmat Temurbeklar maktabi.